Vodi Saldosa kanala. Takdim etadi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, barcha-barchangizga kuningiz xayrli bo'lsin deya bugun Namangan mashina bozorida hozir va hozirmiz. Sizlar so'ragan avtomashinalar Nexi 2, Nexi 3, Cobalt va Lacetti avtomashinalar narxlari bilan ushbu videorolikda sizlarni tanishtirib chiqishga harakat qilgan arzon mashinalar bor albatta. Videorolikka bitta-bittadan like'ni bosib kanalni tanishlarga podelitsiya qo'yasizlar degan umiddaman va kommentariyada keyingi mashina bozorimizda qanday avtomashinani ko'rishni xohlasangiz, kommentariyada yozib qoldiring. Sizlar so'ragan avtomashinalarni e'tiborlaringizga havola etishga harakat qilamiz. Demak, ko'p gapirmaymiz-da, rolikni boshlaymiz. 2016 Nexi 2 so'raganlar, klassikasi, mayda-chuyda petnochasi mana bu uchida narigi tomonda mana buncha joyda bor ekan. Qolgan joylar top toza deng. Qolgan joylar top toza. 16. Bir yuzi qancha ming? 118.000 yurgan. Hop. Demek açılmayan motor, lüks kondisyoner, hidravlik. Hidravlik ama bu çakını kuruyla. Çaklar goza, zavatsko germet kesmeden turuptu. Mabitli yaxşı. Hop. Mabini kursatı 16. Kurduyla radışmasan. Metan bor. Benzin dozgi yuradı. Hazır benzin de yürüp degen. Hop. Balonlu kurdiler yaxşı, adamlar zor. Ana, çıxol yangi, polik bor, 118.000 yürgen dedik, pultu bor, prastoy bulsayam. Pultu bor. Çıxolatlı, yaxşı, bir sarf, bir çıxım. Lüks kondisyoner. Lüks kondisyoner. Ana. Hop. Motor metanını bitti kursatıp koyamam. Yüzsalik. Olunayım kuruyla. Poliye ondan gel buluşum kumbar. Sana zapas yapın onu. Oletler alo. Olup masakalı minasız. Ake, narkını mucurge yakın kılıp aytin. Ne kardor. Sıraz op gülü. Aytin. 6 mil kumar kamera. Otu veriz. Ha, otu veriz. 5 yarım nakı sana gengin bir oramız mı? Ya 6 mil kumar. Ayı sırası op gülüm ayı. 5 yarım kılıç yaptı. Bir mi yapsız? Ya. Lıçı koş gengi veriz. Dur. Variant yolu. Variant yolu. Bankke. Bankke. Bu bank kovası. Bu banka nakı verse bu. Doğru, sizge nakı pul verse bu. 2 yarım pulu var ki okşu uğradı. Bu yağını bankke uz istolu var orası. Akemge nakı pul verin. Telefon numarası zaten orarın aki. Telefon numarası. 94'lik 155 79-86 96. Generalli bir orası mı? Generalli bir orası. Sağ olun ya. Akele Nexi 3'te avtomat karobkasından sonra geldiler. Bana akemi iltimas kaldık. Buldu dedi. Hop korsatamız etibar ile havalı etibarımız. 2017. 2 euro dedi Zaki. 2 euro. Kaçta dediniz? Petnosu mu? Oyun tamamdı. Kırlı. Ha? Kaput işi. Mo eşik, oldu eşik de, oldu eşik de. Avtomat karobka, 2 euro deyildi. Metanı var mı? Metanı var. Hadi oyla kanaka ki. Hadi oyla zor. Hop. Metan var. Bir yüzü kança yürgen dedik? 73.000. Jol 73.000 ya? 73.000 yürgen, hop. Adiyazı 73.000 olsa demek açılmayan ne bir ya, doğru mu? Açılmayan. Pultu var mı ya, yok mu? Pultları var. Pultları var, pult var, hop. Bir qator chiqarlarni ko'rsatib qo'yamiz. Xo'p, demak, chixol poli toqasiz. Mana avtomat korobka, avdiy sistemasi, torpedan ustiga gilamchalarni tashlangan ekan, 73.000 yurgan bo'lsa, xo'p. Mana chiqardi. Aka generalni beraverasiz? 30 oladi deng. Nima chiqimi bor endi aka buni hozir? Chiqimi yo'q. Be chiqim deng? Olib minadigan. Mana zapasga balolarni. Kimi 73.000 yurgan kapot, o'ng tomon krilo, o'ng tomon eshik, old eshigi, qolgan joylar toza. Narxini 73 kam bo'ldi. Avtomatmi?
7300 kami bor deyapti ekan. Aka variant to'lib bo'ladimi? Yo'q, variant bank. Bankga bo'laveradimi? Bank beraman. Bank bo'laveradi. Barterchi? Barter bo'laveradi. Kobultga bo'ldi, xo'p. Kobultga barter bo'lar ekan, bank bo'lsa bir yarim puli bo'lsa yarimini olsangiz bo'ladi bank. Telefon nomeringizni aytib o'ring. 97 lik. 466. 37-30. 37-30. 4. Sağ olun. Oq rangdagi Nexia 3, navbatdagi Nexia 3 e'tiboringizga havola etamiz. 2019, 30 ming yurgan, top toza. Petnometnola yo'q, umuman. Petnola yo'q. Xo'p, 4-inch pokoleniya metan yo propanmi? Metan. Metan bor, xo'p. 2-inch pozitsiya dedik, abyuzi bo'ladi, bo'ladi albatta. Metan ekan. Demek 30 ming bo'lsa, buni ochilmagan, holatlar yaxshi. Balonlarını bir qator ko'rsatamiz. Hadovlar yaxshi bo'ladi. 2019, 2-chi pozitsiya, kraska toza. 30 ming yurgan ekan. Mashinalar bitta, unaqasi. Mashinni iloji bo'lsa, mashinalarga qo'yadigan naqala chiqqan, nikellar chiqqan. Qora yaltiroq, oq yaltiroq, ana shundan taqsangiz yaxshi bo'ladi. Poli bo'lgan ekan, chexol bo'lmayapti. Chexol taqish kerak ekan. Qator ko'rsatib qo'yib, bir keyin narxini aytamiz to'g'ri. Mana 90 tali temir metan 4-inch pokoleniya dedik. Zapasni ham tushmagan gap yangi. Hozir buni narxi necha pul derkan? Akaxon, narxi necha pul deyapsiz? Budjetingizga yaqinroq qilib aytaverasiz. Tezroq sotamiz. Nechi? 8.5. 8.5 kami bor. Savdo bo'ldim bo'lmadi. Birinchi bozor variant berasmi? Naq sanagan qancha berib yuborasiz? Kami bor-da, bozori so'ralaveradi-da, to'g'rimi? Bo'ldi, 8.5 kami bor, bank, bank qidiraman. Bank ham yo'q. Barter. Barter. Bart, bankga beravering. O'zlar to'lovlaydi, to'g'rimi? Qaysi kanalga? Vodiy savdosi. Xo'p. Demak 8.5 kami bor, 2019 30 ming yurgan ikkinchi pozitsiya, 4-inch pokoleniya metani bor. Xo'p, 8.5 kami bor, bank bo'lar ekan, barterga ham gaplashaveramiz. Aka, telefon nomeringizni aytib o'ring. Nechilik? 94 lik, 174 15. Yo, 171 15. 171 15 16. To'g'ri aytdimmi? Sog' bo'ling aka. Qadrli do'stlar, siz chet elda yurib, ota-onangizga yetarlicha e'tibor qarata olmayotganingizdan o'ksimoqdamisiz? Endi bu muammo emas. Biz kanalimizda Musofirning onasi loyihasini tashkil etganmiz. Loyihada obunachimizning xonadoniga borib, obunachimiz nomidan ota-onasiga yoki bo'lmasa yaqinlariga sovg'a ulashamiz. Agarda siz ham biz orqali yaqinlaringizga sovg'a yubormoqchi bo'lsangiz, ekraningizga raqamlarga murojaat qiling. Keyingi manzil sizning xonadoningiz, keyingi sovg'a sizning onajoningizniki bo'lishligi mumkin. Ko'nglimga orzular solgan qishlog'im. Yana bitta Lacetti, xudo xolasa Lacetti'ni ko'pchilik so'raganida e'tiboringizga havola etamiz. So'ralgan mashinalarda albatta 2007-chi. 2007 dedingizmi aka? 2007. Kraskalar qayta dedingiz? Xo'p, oldi krilo. Orqada boshqa joylar yo'qmi? Boshqa joylar yo'q. Pozitsiya 1 mi? Pozitsiya 1 mi? Hozir ko'ramiz. Motor moyi ish qanaqa? Yemaydi. Holati yaxshi, chiqim yo'qning. Metan? Metan. Metan bor. Metan bor. Xo'p. Abizi bor. Atlant. Gidravlik. Konteyner ishmi? Ichiga o'tgami yo'qmi aka? Ichiga o'tgami yo'qmi? O'tmagan ichiga. O'tmagan. Butunmi? Butun. Yaxshi. Konteyner ham ishlaydi. Xo'p. 2007 dedik. Bir qator ko'rsatamiz chiroyli qilib. Diska, hadovi qanaqa aka? Yaxshi. Hadovi yaxshi-da. Qancha yurgan dedik? 420 ming. 420 ming? Xo'p, salonlar. Salon holati yaxshi. Lelyonning bitta topib olasiz. Avtomat korobka. Bu koreyskilar bo'ladi-da bularda. Bezlyuk avtomat korobka. Xo'p.
bagajchi bitta ko'rsatamiz. Hollarini qanaqa holatda, qanaqa yo'q, ko'rib olasizlar. Havola yaxshi, xudo xolasa. Yo'l lekin juda tuman edi. Ye, bu qana balon bu? Ke, nachka balon. Bo'ldi. 6.5. Yo'q, bor. Aka? 6.5 kam bor deyapsiz. 5000 sanaganga beraverasiz. Yo'q, bo'ladigan 6000. 6000? Jichcha o'tib berasiz sanaga odamga. Telefon qilaversin-a, gaplashamiz-a, variant yo'lini ham qilib beraverasiz. Yo'q, variant yo'q. Bunaqachi, bankgacha. Bankam yo'q. Nimaga sizga naqd pul beradi-yu? Sizga naqd pul beradi, o'zi to'lab boraveradi-yu. Bo'laveradimi? Mayli, farqi yo'q. Naqd pul bersa bo'ldi-yu, to'g'rimi? Bo'ldi. Generalni beraverasizmi? Beraman. Berilaveradi. Bo'ldi. Telefon nomeringiz. 6.5 6 chut-chut kamma bor, i bankga bo'laveradi, variantga berilmaydi. Telefon nomeringiz, aka? 99-41-00. 99-41-00. Telegram imo bormi, aka? Bor. Sağ ol. Mana Lacetti. Namangan mashina bozorida Lacetti so'raganlar bo'lsa, mana sizlarning e'tiboringizga havola etamiz. 2011 2011 birinchi pozitsiya. Kraskalari qayerda, aka? Kraskalari bo'lmaydi, bor, u avariya bo'lmaydi, strashlik bo'lmas. Mayda chuydi. Söyle butun. Qancha yurgan dedik? 145 000 kilometr yurgan. 2011 mayda chuydi, petrol bor ekan. Xo'p. Aka, moy yeyaptimi, yemayaptimi? Nima? Metanni hisobigami yo undan tashqari hammi? Ko'rsalash kerakmi? Ko'rsatsa chiqadi. Bitta ko'rsatdi. Motorga umuman chiqmagan. Xo'p. Metan, temir metan? Temir metan. Temir metan, abezi bor. Xo'p, konditsioner ishlasa kerak. Bir uzoqdan ko'rsatib qo'yamiz chiroyli qilib. Xo'p, balonlar yangi balon aka, balonlari yaxshi. Hadoyi qanaqa aka? Hadoyi o'rtacha. Pulti bor aka, olib qolmaysizmi ish qilib? Yo'q. Berib yuboramiz, a? Put bor. Put bor, poli bo'lgan, 145 000 yurgan dedik. Pozitsiya bor, chexolda taqa olasiz. Xo'p. Mana bu yoqlari. Demak, ichkarilar yaxshi. Zandi kamerasi bormi? Ochildi. Mana erta saharda mashinada sekin kelyapti. Damas, Jiguli, unaqa bunaqalar. Mana 100 sali temir metani. Zapaska baloni. Xohlasa Damas'u hamma narsalarni ko'rsatamiz, xohlasa. Akaxon, narxini kelishtirib ayting, tezroq sotaylik buni. 6.5ga srochno sotamiz. Jichcha o'tib beramiz. Yo'q. Narsanaga odam. 6.5ga bitdi de. Bo'larmi? Variantchi. Variant yo'q. Bankchi. Bank sizga naqd pul beradi, aka. O'zi to'lab boraveradi-da. Shtirga. Faqat naqding 6.5 bo'lari. Yetchi ham o'tib beraveramizmi? O'tib beraymiz. Bo'lari shu. Generalni beraveramizmi? Faqat o'tkazib olsin. Ha, bo'ldi, xo'p. 6.5 bo'lari sizlarga. Lacetti. Ayting, nomerni ayting, aka. Nomer, telefon nomeri. 93-lik. 427 427 66-67. 66-67. Qayerdansiz? Balaxchidan. Sağ olun yenge. Kobalt so'ragan hamyurtlar bo'lsa, 2013-yilda ishlab chiqarilgan. 2-3 ta mayda chuyda petnochalari bor. Pozitsiya 1. 200 ming yurgan. 200 ming yurgan. Xo'p, balonlar holatlari zo'r aka. Hadoyi qanaqa, aka? Hadoyi ham zo'r. Kobalt, xo'p. Hadoyi zo'r bo'lsa, birinchi paysa dedik, bez konditsioner, abezi bo'lmaydi bunda, yangi akkumulyator. Metallargacha bor ekan. Metani ham bor. Xo'p, pulti bor. Pulti bor. Qana. Balon yaxshi, pult. Qo'lmi deyman-da, aka bu. Berigi tomon. Qo'llarni qopdi, aka. Pozitsiya bir, mana chexol. Chexol polik. Chexol polik, pechka yurib turibdi ekan mana. Ichkarilar go'za. Aka, bagajchi bosib oling bir yo'la.
Mana faralar. Güzel holatda xullas mashina bi chiqib. Olib minorasizlar deyshapsiz. Ana 90 ta limit. Zapas balon ham bormi aka? Hamma narsasi bor. Bi chiqim deyapsiz ha? Olib minadigan. Olib minadigan. Narxini kelishtirib aytgan aka, naq oladigan mahalladoshim bor. Sirasi sotyapmiz ya xudo xolasa. 6000 ta'rif yozmadim. O'tib berasiz. Variant yo'lichi. Yo'q, variant yo'q. Variant yo'q. Naqdga beramiz-da. Bankka bo'laveradimi aka? Bank. Bank qo'yilaveradi, to'g'rimi? Sizga naqd pul beradi. Bo'ldi. Xo'p, 6400, 6300 deylik, ana 6300 kami bor. Bank bo'laveradi. Bank bo'laveradi. Bechiqim olib binasiz. Bank 2500, 3000 puli borga bunga pul beradi. Kanketigini akani o'zi bilan gaplashasiz. Hozir nomerini belib beraman. Aka nomeringizni aytvoring. Telefon nomeringizni aytvoring. 99 lik. Xo'p. 003 003 3607. 3607. To'g'ri aytdimmi? Sog' bo'ling. Mana Cobalt'ı